Assalomu alaykum futbol xotmantara. E'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu rolikka like bosayotgan barcha obunachilarimiz va tomoshabinlarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirgan holda bugungi dasturimizni boshladik. Ramos Real bilan shartnomani uzaytiradi. El Espanyol nashrining xabar berishicha Real Madrid sardori Sergio Ramos klub bilan shartnomasini uzaytirishi mumkin. Shuningdek, uning maoshi ham yiliga 12 million euroni tashkil qilish haqida aytib o'tilgan. Qayd etilishicha, Realning taklifi futbolchi uchun yagona bo'lgan. Ramosga boshqa klublardan jiddiy takliflar bo'lmagani uchun ushbu qarorga kelgan. Ramos Madrid jamoasida 2005-yildan beri o'ynab kelmoqda. Joriy yilgi mavsumda La Liganing 14 o'yinida maydonga tushib, 2 gol urishga erishgan. Eslatib o'tamiz, kommentariyada yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Futbol sizga omad tilaydi. Manchester United Pogbani jamoada olib qolmoqchi. Ispan xabari ko'ra, Angliyaning Manchester United jamoasi Pogbaga yangi shartnoma taklif qilish arafasida. Agar qizil vizlar fransuz bilan kelishuvga erisha olmasa, klub uni yozda sotib yuborishiga to'g'ri keladi. Chunki Pogbaning Manchesterliklar bilan shartnomasi 2022-yilning yozigacha amal qiladi va kelishuv amalga oshmasa, o'sha yili jamoa uni erkin agent sifatida qo'yib yuborishiga to'g'ri keladi. Eslatib o'tamiz, fransuz futbolchisi joriy mavsumda Manchester Unitedning barcha musobaqalar doirasidagi 19 ta uchrashuvda maydonga tushib, 3 gol urishga muvaffaq bo'lgan. Real Madrid Eden Hazard'ni sotib yuborishi mumkin. Agarda Real Madrid Mbappe bo'yicha PSG jamoasi bilan kelisha olsa, Madridliklar Eden Hazard bilan xayrlashishi mumkin. Belgiyalik futbolchi jarohat sabab qaymoqliklarning 40 dan ortiq uchrashuvlarini o'tkazib yuborgan. Mutaxassislarning fikricha, Real Madridga Mbappening o'tishi Hazardning o'ziga bo'lgan ishonchiga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Shu sababli klub kelishuvini amalga oshiradigan bo'lsa, belgiyalik hech qachon Realda avvalgi darajaga qaytmaydi deb hisoblanmoqda. Shu sababli Real rahbariyati Hazard bilan xayrlashishga qaror qilishi mumkin deb yozadi AS nashri. Ushbu mavsumda futbolchi Madrid klubi safida La Ligada 8 o'yin o'tkazdi, 2 gol urdi va 1 golli uzatmani amalga oshirdi. Barcelona bosh murabbiyi nima uchun matbuot anjumanini erta tark etdi? Bugungi La Liga doirasidagi Barcelona Sevilla o'rtasidagi bahsdan oldin bo'lib o'tgan matbuot anjumanini Kuman burnidan qon ketganligi sababli ertaroq tark etdi. Kuman yurak kasalligi sababli qonni suyultiruvchi dorilar iste'mol qilmoqda. Shu sababli uning burnidan to'satdan qon ketdi deya xabar bermoqda ispaniyalik jurnalist Javi Miguel. Yozda Barcelona murabbiyiga aylangan Niderlandiyalik 37 o'yin o'tkazishga ulgurdi. Ularning 24-tasi jamoasi g'alaba qozongan bo'lsa, 8 ta bahsda uning shogirdlari mag'lubiyatga uchradi. 5 ta o'yin esa durang bilan yakunlangan. Chempionlar Ligasi haftaning eng yaxshi futbolchisi nomi ma'lum. Bavariya forvardi Robert Lewandowski Yevropa Chempionlar Ligasida haftaning eng yaxshi futbolchisi deb topildi. Futbolchi seyshanba oqshomida Rimda Latsioga qarshi bahsda 1 ta gol urdi va jamoasining g'alabasiga katta hissa qo'shdi. Mühken klubu o'sha uchrashuvda Lazio darvozasini 4 bor ishg'ol etib, o'z darvozasidan 1 ta to'p o'tkazib yuborgan edi. Eslatib o'tamiz, Lewandowski bu mavsum Yevropa Chempionlar Ligasida 5 ta o'yinda maydonga tushdi va 4 ta gol urishga muvaffaq bo'ldi. Liverpool Realning yosh iqtidorini o'z safiga qo'shib olmoqchi. Yurgen Klopp Real Madrid jamoasining yosh iqtidorli futbolchisi Rodrigoni transferni xohlamoqda. Ayrim tasdiqlanmagan yangiliklarga ko'ra, Liverpoolning hujumdagi uchligidan biri Firmino, Mane yoki Saloh jamoani tark etishi mumkin va shunday bo'lgan taqdirda Merseyside klubi rahbariyati Rodrigoni sotib olishga urinib ko'radi. Eslatib o'tamiz, Rodrigo qirollik klubiga 2019-yilda 45 million yevro evaziga ko'chib o'tgan edi. 20 yoshli futbolchi bu mavsum 22 ta uchrashuvda maydonga tushib, 2 ta gol urgan va 4 marotaba golli uzatma amalga oshirgan. PSG va Inter Liverpool yarim himoyachisiga qiziqish bildirmoqda. Le Parisien nashrining xabar berishicha, PSG va Inter jamoalari Jorginho Wijnaldumni o'z safiga qo'shib olmoqchi.
Niderlandiyalik futbolchining yozda Liverpool bilan tuzgan shartnomasi yakuniga yetadi va u istalgan klubga erkin agent sifatida ko'chib o'tishi mumkin. Ma'lumot uchun 30 yoshli futbolchi bu mavsum 34 ta uchrashuvda maydonga tushib 2 ta golga mualliflik qilgan. Mbappe Realga qanday shart qo'ymoqda? U Hollandning sotib olinishidan qo'rqmoqda. PSG hujumchisi Kylian Mbappe yozda Realga o'tmoqchi, ammo qirollik klubining unga bo'lgan qiziqishi biroz pasaygan. El Chiringuito nashrining ma'lum qilishicha, madridliklar 22 yoshli fransuz uchun 200 million euro sarflamoqchi emas. Shu sababli Real rahbariyati ko'proq Borussia Dortmund hujumchisi Erling Haalandga e'tibor qaratmoqda. Mbappe Realga faqat bir shart bilan o'tishga rozilik bildiradi. Buning uchun madridliklar Kylianni sotib olishlarini omma oldida e'lon qilishlari kerak. Abramovich Hollandni sotib olishga rozilik berdi. Chelsea 100 million euro sarflashga tayyor. Londonning Chelsea klubi Borussia hujumchisi Erling Hollandni taklif etish borasida ish boshlagan. Daily Mailning xabar berishi London klubi xo'jayini Roman Abramovich Norvegiyalik forvardni sotib olish uchun ruxsat bergan. Klub bosh murabbiyi Thomas Tuchel xabariyatdan yozgi transfer onasida bor e'tiborni aynan Holland transferga qaratishni so'ragan. Qayd etilishicha Chelsea transfer onasi Norvegiyalik goledor uchun 100 million euro sarflashga tayyor. Avvalroq yozda jamoa hujumchisi Temi Abraham klubni tark etish haqida xabar berilgandi. Ma'lumot uchun Holland Bundesliga joriy mavsumida 17 ta o'yinda 17 ta golga mualliflik qilgan. Realda o'zgarish kutilmoqda. Zidanning o'rnini hech kim kutmagan mutaxassis egallaydi. Masala hamon chigal. Ayni paytda Romani boshqarayotgan Paolo Ponseka joriy mavsum yakunlanishi bilan kuchliroq klubni qabul qilib oladigan bo'ldi. 48 yoshli mutaxassis Rimni tark etib Madridga kelishi kutilmoqda. Real rahbariyati portugaliyalik murabbiyni Zinedine Zidanga o'rinbosar sifatida ko'rmoqda. Ma'lumotlarga qaraganda Fonsekani Benfica ham ishga chorlamoqda. Shuningdek, bu mutaxassisga Yevropaning boshqa klublaridan takliflar yetarli. Hozir Romada tajribali murabbiyni saqlab qolish uchun birgina yo'l qolgan. Agar bo'rlar Yevropa Chempionlar Ligasining guruh bosqichiga yo'llanma oladigan bo'lsa, Fonsekaning klub bilan shartnomasi avtomatik tarzda 1 yilga uzaytiriladi. Cityda tozalash boshlandi. Gvardiola 1 milliard evroni oqlay olmaganlarni haydaydi. Manchester City rahbariyati Jose Guardiola jamoani boshqarayotgandan beri transferlarga 1 milliard evroga yaqin mablag' sarfladi. Bu summaning 3dan 1idan ko'prog'i himoyachilarni olishga ketdi. Hozir shaharliklar zaxira o'rindig'i Premier Ligada eng uzuni hisoblanadi. Jose Guardiola yangi vazifalarga moslasha olmagan barcha futbolchilarni yozda jamoadan ketkazishini ma'lum qildi. Barcha o'yinchilarimiz bu yerda uzoq yillar qolishga loyiq. Ularning o'ziga xos sifatlari borligiga shubha yo'q. Lekin yildan yilga vaziyat o'zgarib boradi, chunki yangi vazifalarga moslashib, o'z ishini uddalaydigan futbolchilar kelmoqda. Biroq yangilikni qabul qila olmaydiganlar ham yo'q emas. Ana shunday o'yinchilar jamoani tark etish kerak deydi Guardiola. Manchester City ayni paytda Premier Ligada peshqadamlik qilmoqda va eng yaqin ta'qibchilarini Unachko'ga ortda qoldirmoqda. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video qanday bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.